So'nggi yillarda ishbilarmonlik muhitini yaxshilash, tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishni rag'batlantirish yo'nalishi bo'yicha soliq islohotlari amalga oshirib kelmoqda. Xususan 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturi qabul qilingan bo'lib, bunda o'sha mana shu dastur ishtirokchilari bo'lgan tadbirkorlik subyektlari agarda o'sha ijtimoiy reyestrga kiritilgan xodimlarni ishga qabul qilsa va umumiy ishchilar sonining 20%ini mazkur ijtimoiy reyestrga kiritilgan xodimlar tashkil qiladigan bo'lsa, ular mol-mulk va yer soliqlaridan ozod qilinishi belgilangan. Xususan mana shu dastur ishtirokchilari bo'lgan tadbirkorlarga bundan tashqari barcha soliqlarni bir yil davomida bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatlari berilgan. Bundan tashqari qo'shilgan qiymat solig'i o'rnini qoplash bular mana shu dastur ishtirokchilariga bir kunda amalga oshirilishi belgilab berilgan. 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturi doirasida ishtirok etayotgan tadbirkorlik subyektlariga o'sha ijtimoiy reyestrga kiritilgan fuqarolarni o'sha ishga jalb qilgan holatda ularga to'lanadigan oylik ish haqi bo'yicha hisoblangan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i o'sha tadbirkorlik subyektini o'ziga qaytarib berilishi ham belgilangan. Bundan tashqari o'sha dastur ishtirokchilari bo'lgan korxonalarda soliq tekshiruvlari o'tkazilmasligi ham belgilab berilgan. Soliq organlari bugungi kunda tadbirkorlarni aynan quyi tizimda, ya'ni o'sha mahallalar darajasiga tushgan holda tadbirkorlarga ko'maklashish nuqtai nazaridan o'sha yangi tizim joriy qilinishi belgilangan. Bu orqali soliq organlari o'sha tadbirkorlik subyektlarini qonuniy faoliyatlarini yo'lga qo'yish uchun ularga soliq maslahatlarini berish, ularni o'sha faoliyatini amalga oshirish bo'yicha aynan soliq xizmatlarini ko'rsatish, ularga ko'maklashish nuqtai nazaridan ishlar tashkil qilinadi. Bundan tashqari mahallalardagi tadbirkorlik subyektlarini faoliyatini yiriklashtirish, ya'ni ularda o'sha tovar aylanmalarini ko'paytirish yoki bo'lmasam ishchilar sonini ko'paytirish bo'yicha ularga yordam ko'rsatishadi va ularga maslahatlarini berishadi. Aynan shu yo'nalishda endilikda 2023 yil 1 sentyabrdan boshlab tadbirkorlik subyektlarini mol-mulk va yer soliqlari o'sha mahallalarga biriktirilgan soliq organlari tomonidan o'sha hisoblab berilishi amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Albatta, bu amalga oshirilayotgan barcha chora tadbirlar va o'sha islohotlar o'z-o'zidan o'sha tadbirkorlik subyektlarini ularga ko'maklashgan holda o'sha soliq bazasini kengaytirish va bu orqali o'sha aholini bandlik darajasini oshirish va o'sha kambag'allik darajasini kamaytirishga qaratilgan islohotlarni o'sha samarasi deb o'ylaymiz.